Aka, mən bunu xidmət edə bilərəm. Bu işlə 15 il oldu. 15 dəfən kəmi varmayı soraysan. Hacı bu bitmədi məli ya? Yox. Dinə oxşa. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube tomoshabinlari, chorva olami ishqibozlari. Bugun 12-aprel sanasi bilan Qashqadaryo viloyatidagi Kitob tumani mol bozoridan mollarni, chorvani narxlarni qo'llagunicha yoritib beramiz. Mol bozor hozirgina boshlandi hurmatli tomoshabinlar. Soat mana abitdan keyin 4 bo'ldi. Videolarga like bosib qo'yamiz. Kanalga yangi mehmon bo'lsanglar, unda obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Shunda bizning har bir joylagan yangi videolarimizni o'z vaqtida xabarda topasizlar, akalar. Videolarga like bosib qo'yamiz. Bugundan boshlab Kitob mol bozori haftaning har juma kuni soat 16:00 da. Abitdan keyin soat 4 ga hozir mana 4 dan 20 ta o'tdi. Mol hali endi kiribdi. Bozor to'lishni boshlayapti. Birinchi baraka. Qancha sotdinglar? Assalomu alaykum. Aka. Sotilimmi? Nech pulga? 13 million so'm baraka. 170 kg go'shti bor. 13 200 kam 13 million deganim. 12 million 800 ming so'mga. Bo'ylari 135 38 sm keladi. 9 million 600 ming so'mga berilmayapti akalar. Ko'ringlar, boqma buqacha. Zo'r, yaxshi novozcha ekan. 9 million 600 ming so'mga bermayaptilar. Baraka bo'lishini hech bir biladi. Bruzi 130-140 kg go'shti bor bo'ldi. Yetti yarım milyon sim savdo bo'libdi bu qacha. Bilmay turibdilar. Ya qarang. Mash nech bildi? 7dan ko'radi. Buni ham 7 yarim so'rayaptimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Qancha qildi bozor? 7 yarim ga bilmayapsiz a? Bu yana 7 yarimlik bu qachara ancha dadilroq ekan bunisi. Qancha yaxshi. O'l yaxshilanmadi. Uylari 125 sm bo'l buqqachani. Kilogrammi mana shu 140 kilo, 130 kilolar atrofida. Jivoy visi. Mana bu ham savdo bo'libdi. Qancha so'rayapsizlar, tog'a? 6,5 million so'm so'rayapti. Kichikroq bu mol. Olti yarim million so'm tog'a so'rayaptilar mana. Tanachalar maydasi 4 million 600 ming so'mga berilmayapti. Maydachasi. Kattakoni 5,5 ga bermadim deyaptilar manimcha. Olti million so'm so'ralyapti. Urg'ochi. Olti million so'm so'ralyapti. Olti million. Dollar olaylik. Ko'ringlar mana. 125 santimetrlar bor bu. Qanacha. Bular nechi bilan aytilyapti? Ikkovi ham. 8,5 million so'm kami bor, 9,5 million so'm kami bor. Bozor hali savdo bo'lmadimi? Bozor 15 million 200 ming so'm qipti bermabdi bu kishi. 15 million 200 ming ikkovini bir joyga. Mana orqasida. Yonidagi mol. Savdo bo'libdimi shu? Nech pulga? 10 million aytibdilar. Sizlar nechi qilyapsizlar?
7 yarım soru yaptılar. 7 milyon 500 bin isim soru yaptılar. Bana poyasım oldu. Üstü uzgaradı ya mol bana. 125 yok ki 1-2 santimetre balar oğam. Ürgütli mehmonlarımız ekan. Ürgütten kelişiptiler. Savdo bo'libdi mi? Neç pulga? 2 yarimga. Bittasi mi aka? Bittasi. Mana shunsa. 7 yarim million savdo bo'layotgan ekan. Kattagina buqacha. 130 santimetrlar bor bu. Mana qarlab ketganlar-da. Oltu bilan 900 ming so'm baraka bo'ldi. Nima qadar? Biz to'tamiz. Pul berish kerak emas sizga. Pulni beramiz. Oltu bilan 900 ming so'm baraka bo'ldi. Qo'limizga ochdik. Qorasi nech pul ekan qorasi? 8 yarim deb. 8 yarim million so'm aytilibdi. Aytilish puli. Sakkiz bulsa biriyor asla. Biriyor ama diyordular. Sakkiz milyon bulsa. Burmalı tamışa bile bana böyle bozordu. Boş kursatken 11 milyon 600 milyon savuda buluyordu de. Bak o gen hal soto, sotadı bile. Sotadı da işte. Şu araçı. Şimdi ulan. 12 milyon 100 milyon baraka buldum bana. Bo'ylari 135 santimetr keladi, nima? 160-165 kilogrammlar go'shti bor mol. Talg'ir mol. Nasldor buqachalar kelibdi akalar, hozir keldi mana hali. Ola juda tiq qilinch. Ismar molning zo'rlari. Bitta semental sharovli, Mickey Mouse zotlari bor ekan akalar. Ular nech pul aytilibdi aka? Puli? Hozir har xil. Eng arzoni maydasi 15 million ekan. Baraka bo'lishi. Eng maydasi 15 million. Kiloga 50 mingdan ham berolmayman deyaptilar. Jivoy viska 50 mingdan ham berolmayman deyaptilar. Ko'ringlarchi mana. Samarqand viloyati Tayloq tumanida Qozog'istondan kelgan 11 bosh boqma Greenford buqachalari sotiladi. Soni 11 dona. 11, 12, 14 oylik buqachalar. Kuni kecha to'liq videosini ma'lumotlari bilan kanalimizga ham joylaganmiz, YouTube'dagi kanalimizga. Agar xohlasanglar, qiziqsanglar, o'tib tomosha qilinglar. Ekrandagi telefon raqamga murojaat qilinglar. Narxi kelishiladi, mayda buzovlar emas, katta-katta buqachalar. Dastavkasi ham bor, dastavkasi kelishilgan holda. Tanish bilishlaringiz bo'lsa ko'rsatinglar akalar. Yebitishi gap yo'q, sifati zo'r, kayfiyati ham zo'r, qaytmaydigan mollar. Hamma tomonlama zo'r, sog'ligi yebitishiga 100% garantiya. Mana shu til ekrandagi nomerga murojaat qilinglar. Mollarning eng maydasi trig vazni 293 kg, bo'yi 127-128 cm. Eng katta kollari 360-370 kg boradi trig vazni, bo'yi esa 137-138 cm gacha. Mana shu ekrandagi telefon raqamini qog'ozchaga yozib olinglar, murojaat qilasizlar. Mana shu joyda yarim minut vaqtlaringizni olaman, uzr, aybga buyurmaysizlar. Mana shu videoga juda ko'plab kishi negativ fikrlar yozdi kommentariyaga. Xo'p, men aytmoqchi bo'lganim, men shu nimalardan keyin o'zim qiziqib Toshkentni videosini bir tomosha qildim. Greenford avlikollarini. Sizlar o'sha bir kirib ko'ringlar, Toshkentni videosi endi molni yomonlashgan emas, farqini aytib beraman.
Bu Toshkentniki bilan bu Tayloqning mollarini birinchi o'ringan mollarini kayfiyatiga e'tibor qilinglar, yurishi, turishiga, badaniga, katta kichikligiga e'tibor qilinglar, molni holatiga, kayfiyatiga ham e'tibor qilinglar, yaxshilab. I badanini bu qanchalik darajaga, yaxshiligiga, sifatiga. Kami bor kelishlari degan. O'zi mana shu bo'yaniki nima 10 ta bosh nimani talla olishga 18 milliondan deyapti. Endi hozir ularni ichida nechta sotildi, sotilmadi, nechtasi turibdi bilmadim. Lekin buqachalari katta-katta buqachalar, 11, 12, 14 oylik, 5, 6, 7 oylik emas, katta-katta ho'kizchalar. 10 million 800 ming so'mga baraka. 10 million 800 ming so'mga chiroqchilik mehmonimiz otdilar. $15 million so'm aytilibdi. Yomon ketdilarlik. $11 million olindi. Limuzin sifat buqacha. Uylari ko'p katta emas, 125 santimetr. $11 million 500 ming so'm olindi. 130, 132 santimetr bo'yi bu. $14 million 800 ming so'm savdo bo'lib turibdi. Ikkita qorasi. $14 million 800 ming so'mga. Yo'q. $18 million so'm savdo bo'lib turibdi. Uchovi bir joyga. Jaydari buqachalar. Ko'ringlar. Shutasi 18 million so'm, quyuq suyuq 6 million so'mdan. Mana shu chiroyli g'unochilar savdo bo'lib turibdi, mana bu. Bu nechta savdo bo'libdi? 12 dan deyapti-da. Yo, mana bu nechta savdo bo'libdi? 11 million. Ha. 11 million. Buni suni 9 million 900 ming so'm so'rayapti-da. Bozor. Sal kichikroq. Rangi ham chiroyli. Rangi. Kanalar kattaroq ekanmiz ancha. Kemani 2 kishi boshqarsa cho'kadi deyaptilar. Kemani 2 kishi boshqarsa cho'kadi. Lekin sifat tanagan mana shunisi. Yuzi kam 10 million so'm so'rayapti. Kattagina bizo lekin. Aytilsa 12 million so'm, bu 11 million so'm. 9.5 so'rayapti, narigisini nech bilan? 10.5 gaplari bo'yicha. Katta g'unojlar, 135 santimetrdan bor har birini bo'yi. Simental tanacha 9 million so'm aytibdilar. Gaplari bo'yicha hozir so'radim. 7 million 300 mingga bermadim deyaptilar. Marks tomoni ekan, kitob tomoni Marks tomoni. $6 million 300 ming so'm so'ralibdi. 7 million aytibdilar egasi. 400 bo'lsa baraka deyaptilar. 6.5 ham emas, mayli. 400 bo'lsa baraka deyaptilar. Qancha pul? 63.5. Shahrisabzni akana olmoq.
6 million 350 ming so'm baraga tanacha. 12 million so'm, ikkinchisi 10 million ha. Maydalari 7 million so'mdan Yakkabog' tumanini uydimonlarimi? Bunojin Golshtin. Ertaga yo'lga chiqasan. Ha, men bu yerga mayt dedim. Ko'ringlar. Bozor savdo biron nima bo'lmayapti o'zi? Qancha? 10 million katta konni so'rabdi. Mana shu birinchisini, eng katta konini. Hozir bo'yini o'lcharim 130 cm keldi, mana shu birinchisini. 250 kg trig vazni bor. Yesa ular olmas. Tog'im hamcha birinchisini 9.5 million so'rayaptilar. Kepkali tog'im. 25 million so'm sotildi. Urg'ochi. Bular boqilganmi? Shuni bilsa kerakda, ha? Hali yana ham boqish kerakmi deymanda. A bitta sariq ekan, sarig'i bilan alasi 25 million so'm. Baraka. Bunisi turibdi hozir. Akalar ko'ringlar, ikkita vashchi man udar buqa turibdi. Katta katta yo'g'on narsalarsiz. Savdo ko'rdimi yo'qmi aka? Savdo ko'rdimi? Savdo ko'rdimi yo'qmi? Qancha so'rayapsiz san uni? 20 million. Qaysi birini? Kattagonini, 20 million. Buni nech bildiriz? Ma. 20 million so'rayaptimi? Gaplar bo'yicha. Mana buni bo'yi 135, 138 cm, nariksi 140 dan yuqoriroq. 145 ham chiqsa kerak. Katta katta buqa. Bir bor so'radim-da. Akalar, ikkinchisiga 3 oylik bug'oz ekan. Apparatga tekshirtirilibdi. Hozir baraka bo'ldi. 19 million so'm 3 oylik bug'oz ikkinchisiga. Ikkinchi tug'ishga 3 oylik bug'oz 19 million so'm baraka 10 ta suti bor ekan tayiga. Ikkinchi bolasi ekan. 15 tami suti bor ekan. 35 million so'm narx aytilibdi. Bolasi urg'ochi. Hozir ko'rsatamiz. Qancha tug'ilgan balasi aka? Yanvarda oxiri. Yanvarda oxiri, fevralda boshi bilan desak, 2.5 oylik bo'libdi balasi. Oyoqlari uzun-uzun ekan. Onasini ham bo'yi bor, 145 cm. Ga yaqinroq, 140, 142. Realni bozor qancha so'ragan bo'lsa bilmadim, savdosini ko'rmayapman. Suti bormi yo'qmi tayiga? Nechta suti bor? 9 ta 10 ta suti bor ekan, bolasi bokschi, 16 million 700 ming so'm mana savdosi bo'lib turibdi. Agar hozir balasini yakka ajratsa, so'raydi bir 7.5 8 millionda ketib qolsa kerak. 7.5 mi? Yakka bo'lsa agar. Suti 8 ta 9 ta ekan, 18 million so'm hozir so'rab turibdi bozor. Realni savdosi ketibdi. 18.5 ga chiqdilar. Mana sigirimiz holatlari yilini ichamiz sigir. Вообще mana katta planda. Yigirma million 500 ming so'ralibdi. Ikkinchi tug'ishi suti 12 litr ekan. Ikkinchi bolasi dedingiz a? Ikkinchi bolasi. Bolasi ham shaklini ham buzib olganda. Yaxshiroq bo'ldi videoga egasini.
To'liq kattaligi mana. Hurmatli tomoshabinlar. Makalavar. Molning ustiga pul qo'yilibdi. 21 million 500 ming. Molning ustiga pul qo'yildi. 3-chi bolasi ekan, 20 ta suti bor ekan, erkak bolasi. 21 yarim ga. Mana shu mana dallol tog'im savdo qilib beribdilar. Xaridorimiz. 20 ta suti bu 3-chi tug'ishi, Oksiya ekan balasi. 22,5 millionga binmaganman deyaptilar. Samarqandlilar. Akalar, boya ko'rsatuvdim. Ko'ringlar, 2,5 oylik buzoqni kattaligini. Qanday katta mol? Katta buzoq. 2,5 oylik buzoq. Qo'y degan, qo'y qo'rish kerak. Buni olib qarasa bir turoylik buzoqda edi kattaligi. Aka savdo ko'rdim yo'q menni. Hozir 29 so'rab turibdimi? Gazini ham qaranglar. 29 million so'rayotganmish. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu german sigirimiz. Xo'p. Hech nima deyolmayman deyaptilar, bir nima deyolmayman deb aytibdilar. Xo'p. 145 cm bo'yi bor. Nechta tuqqan aka? Bitta tuqqanmi? Bir baloqol qo'shirsa zo'r sigir egandalik. Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 9 oylik, 19 millionga binmayman deyaptilar. 130-132 cm keladi sigirni bo'yi. 9 oylik bo'g'oz. Mana bo'yan girma. Semental tana 13 million so'm aytibdilar. 11 million bozor ko'ribdi. 132-33 cm bu keladi. Akala tana bozori qaytib keldik. Xo'p, bozor siyralashgan yo, hali mollar turibdi. Shuncha vaqt o'tgan bo'lsa yaxshi bo'lar, boyaniki buqachala nasldor, baraka bo'ldi bittasi ko'rdim. 13 million so'm ko'ringlar mana. 13 million so'mga. Mana ko'ringlar, 13 million so'm baraka. Yuzi kam 6 million so'm baraka. Mana 5 million 900 ming so'm baraka. Oh, 16-17 million so'mdan aytilibdi narxlari. 12 deyapti. Pulni nechta bilan ekan o'zi? Ha, aka. 16 dan deyapti. 16 millionni aytayotgan ekanlar narxini aka. Shunday shunday. Semental bizovlar kelgan, hurmatli tomoshabinlar, 3ta ekan soni, manimcha varganzaniki. Mana bu kattakoni savdo bo'libdi, hozir 14,5 million so'mga berishmayapti. Eng katta koni. Bularni davomi ham bor ekan, sotgan ekanlar, bittami, ikkitami. 16 millionga sotgan ekanlar. Bulardan kattaroq bo'lgan.
1.5 million so'm baraka. Guriyalar. Bo'lmadimi? 1.5 million bermabdilar. 1 million 500 ming so'mga. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Katta nasıl yani? Yigirma tur milyon 500 milyon var. Katta bu kabı koşula turiyle. Katta nasıl? Katta nasıl? 8 oy avval şu bozorda o'zidan 11 million so'mda bizmi? 11 millionga olganman deyaptilar. Hisob-kitob qilinglar mana qiziqishgada endi. 8 oy avval 11 million so'mga olgan ekan, hozir 145 cm yoki 150 cm yaqinroq bo'yi bor. 700 kilolar atrofida bormi o'zi etroqmi aka? Trig vazni. 750 dan baland deyapsan. Trig vazinga. Bir nomeriz bilan qo'yaylik, nojib bo'lsa. Ha? Sotilsa-ni ular qiziqdim-da mana 11 millionga olgan ekanlar 8 oy avval. 8 oyga mana 25 desak ham birdan 9 14 million so'm 8 oy yo'lmasligini agar haqiqatdan ham rost bo'lsa. 8 million 600 ming so'm baraka. Taksa oldi baraka. Ya, Samarqand viloyati Tayloq tumanida Qozog'istondan kelgan 11 bosh boqma Greenfoot buqachalari sotiladi. Soni 11 dona. 11, 12, 14 oylik buqachalar. Kuni kecha to'liq videosini ma'lumotlari bilan kanalimizga ham joylaganmiz, YouTube'dagi kanalimizga. Agar xohlasanglar, qiziqsanglar, o'tib tomosha qilinglar. Ekrandagi telefon raqamga murojaat qilinglar. Narxi kelishiladi, mayda buzovlar emas, katta-katta buqachalar. Dastavkasi ham bor, dastavkasi kelishilgan holda. Tanish bilishlaringiz bo'lsa ko'rsatinglar akalar. Yeb ichishi gap yo'q, sifati zo'r, kayfiyati ham zo'r, qaytmaydigan mollar. Hamma tomonlama zo'r. Sog'ligi yeb ichishiga 100% garantiya. Mana shu ekrandagi nomerga murojaat qilinglar. Mollarning eng maydasi trig vazni 293 kg, bo'yi 127-128 cm. Eng katta kollari 360-370 kg boradi trig vazni, bo'yi esa 137-138 cm gacha. Mana shu ekrandagi telefon raqamini qog'ozchaga yozib olinglar, murojaat qilasizlar. Hoji bo'l, bitmadimi hali ham? Yenga o'sha 32 million so'm savdo bo'lib turibdi mana. Savdosini ham ko'rsatib beraman. 33 million bo'lsa baraka deyapti egasi. Aka qayerda moli bu? Beshqazoqniki. Beshqazoqnikimi? Yilbaydimi otanam? Boqilgan ekan savdo. Bozor trendimi? Muttiz 2 milyonga berişme yaptı. Her kim hem bu pulga mal olamaydı. Her kim hem bu pulga mal olamaydı. 145-150 cm boyu bu. Baraka bulda kalama. Muttiz 2 milyon 500 mizimge. Ben şarkı oldum anca. 2 milyon 500 bin insan.
qo'yil qolish kerak ekan. Hurmatli tomoshabinlar, layk bosib qo'yamiz. Layklarni gumillatamiz. Pechilopdi. Ona bala quyla 5 million so'mdan aytilibdi narxi. Yigizi ham bor. Ballari katta-katta. Yigizi nech puldi? Ha, yo, bitta balaligi nech pul? Vobshe bir joyda 5 dan deyapman, qorishdan bermayman. 4 ta quymi hozir katta. Balasi nechta? 5 ta quzi, 4 ta sog'liq. 4 million 300 mingdan bermayapsiz-a? 4 million 300 dan 4 tasi hisoblanib turar hozir. Quyuq suyuq ichiga. Hozir savdo bo'lib turibdi. Mana 2 ta qo'y, mana bir bolasi, i naradagisi maydaroq. 6 million so'm so'rab turibdilar, bermayaptilar. Bunisi nech bilgan kattagoni? Buni 3 million 900 ga berilmadi. 3 million 900 mingga berilmadi. Kattagoni bolasi. Ana 6 million so'm so'rayapti bu ikkalasini. Bozor oxirlayapti. Ko'zdilar, soni 6 ta ekan. Nechi pul bo'lsa berasiz deyaptilar. 1 million 600 mingdan bo'lsa oling deyaptilar. Hammasini bir joyga bo'lsa 6 tasi. 1 million 600 mingdan baraka deyaptilar. 8 yarim million so'm so'rashyapti. 6 ta uni ham bir joyga. Quyuq suyuq ichiga farqi yo'q. 6 tasi 8 yarim million so'm. Bular nechi pul ekan aka? Qaysi biri? Obshida. 1 million 300 dan deyapsiz. 1 million 300 ming so'mni aytyapsiz-a? 1 million 300 ming so'mni aytyapman. 8 tan bor ekan deyga. Urg'ochi erkak ari 10 ta ekan. Urg'ochi erkak aralash. Bular ham 1 million 300 ming so'mni aytilibdi. 3 ta ekan. Yo, endi kamdi deydi. 3 ta qo'zi bir joyga savdo bo'lyapti. Necha oylik bular? Hammasini yanvarda qo'zisi deyaptilar, dekabr yanvar. Hozir 5 million 100 ming so'm so'rab turibdi hozir. Mana shu aka chovni ham bir joyga. 1 million 700 mingdan tushibdi quyuq suyuq ichiga. 5 million 100 ming so'mga chov. Katta-katta. Bu ikkovini 5 million 700 ming hozir qo'chqor boqilgan gaplari bo'yicha 5 million 700 ming deyaptilar. Ho'p, bitta bittadan tuqqan ekan. Boradan chiqqan, tuqqanda ballarini sotibdilar. Hozir chovini har birini 1 million so'mdan so'rayotgan ekan. Qisir. Qo'ylar, 1 million so'mdan qitti bozor. Bilan 200 mingga hozir barakasi bitayotib turibdi. Sal qo'shing beraman deyaptilar. 3 million 200 ming so'mga ikkovi. Nech pul bo'ldi endi? 32. Baraka. 3 ta boqilgan qo'yda endi. 10.5 million so'm so'rab turibdi bozor. 10.5 million so'mga. Bino 800 mingga olinibdi. Ko'ringlar mana.
İkiye 2 milyon 800 bin ya oranında. Burada ne otel adı? Kaç tane topsu olacak ya? Ne iş böyle? Ne birinci 6'tası 1 milyon 800 bin ayı topladı. Kingiler kişiyi roğgan 1,5 milyon sonuna ayı topladı. Hurmatli tomoshabinlar, sotiladigan sementtal buqamiz bor ekan. Assalomu alaykum aka. Buni real necha pul bermadinglar? 16 ga bermadinglar. Bo'ylari 145 cm bu. Hurmatli tomoshabinlar, hozir men orqasidan ko'rsatib beray. Beraman. Vitamindan kim? Nomeringiz aytasizmi? Nechilik? 91. 91lik. 633. 633. 64 40. Ha? Qaydam ola? Shahr sabzi mana. Ko'ringlar mana agar. Buruzi 40 dan kam emas bu yemini. Buruzi 40 dan sal balaroq. Qo'yanki partiya buqachalar Mikki Maus saroyli zotlari turuvdiki baraka bo'ldi. 13 million 500 ming so'm olinibdi. Ko'ringlar. Mana bu shvet, mana bu shvet 15 million berilmadi, mamnunsiz. Zo'r narsa ekanligi. 1 yosh mana. Hozir uni sherigini ko'rsatib beraman. Ikkovi ham bir xil savdo bo'libdi. 13 million 500 ming so'mdan. 27 million ikkovi. Ko'ringlar. Ukka o'rganmagan ekanda bular. Hali. Hurmatli tomoshabinlar, e'tiboringizga mana shu buqani ko'rsatib beraman. Bo'yinlarini qaranglar, bo'yinlar chiqib ketgan. 19 million 800 ming so'm baraka bo'libdi. Savdo bo'lib turibdi, berishmayapti. Hozir yonlari bilan ham. Dumma solayotgan. Suyak ingichkada go'sht bor-da bu. Qassoblar maza qilar sotayotgan payt qassob xonasi. Sor aka, dallolni berib. $200,000 kam, $20,000. Qancha $100,000. Bun kilo go'sht olamiz. Arqalar bo'ldi. Yabimni istasanmi? 100 ming kam 20 million baraka bo'ldi. 19 million 900 ming so'm. Mana o'rkachasini hisobga olmasa, bo'yi 135 cm.